Albatta har bir inson o'z omadini sinab ko'rish huquqiga ega. Siz ham o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Buning uchun pastdagi opisaniyadagi omad silkasini bosing. Albatta har doim xizmatdamiz sizlar uchun do'stlar. Videorolikning ikkinchi qismidan boshlab oldik. Sizlar ko'rayotganingiz ikkinchi qism bo'lishi kerak o'sha. Ikkinchi qismda albatta videoroliklar yana davom etadi. Sizlar so'ragan avtomobillar hamda 3-chi qism ham bo'ladi. Videorolik 3 qismdan iborat. 3-chi qismni ham tomosha qilasizlar degan umiddaman. Qani biz bilan qoling, like bosinglar degan umiddaman. Qani boshladik. Moskva shahri hamda Moskva oblastida yashovchi hamyurtlarimiz uchun dokument muammosi sizda bo'lsa agar, ushbu muammoni hal qilish uchun bizga murojaat qiling. Biz orqali siz 100% bazadan chiqadigan ishonchli registratsiya qilishingiz, registratsiyangizni prodleniya qilish imkoniyatiga egasiz. Albatta, bu barcha xizmatlarimiz ishonchli hamda 100% qilgan ishimizga javob beramiz. Hoziroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishni unutmang. Bugun obunachilarimiz uchun Nexia 1lardan ko'proq olishga harakat qilamiz. 2000-yil aka bu? 2006-yil oppoq rang Nexia 1 avtomobili. Xo'p, 1.5 Dons motorda. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Motor qanday sastanda aka? Qancha yurgan endi mashin bu? 3.5 kurg yurgan. Hozirgi vaqtda qanaqa sastanda motorni? Mo'yishi, xarajatlari. Yaxshimi sastanda? Bo'ldi. Bu metanda yuribdi hozir. Metanda yuribdi. Mashin kraskasi qanaqa aka buni? Betaga bo'lgan. Asvijit bo'lgan, polniy ros, asvijit bo'lgan, ha, ustki qismi. Bo'ldi, tushunarli. Ichki qismichi? Yo'q, bunaqa. Bo'ldi, tushunarli. Mana bu baloni o'rtacha sasiyanda desa bo'ladi. Kapot qismi. Ichki knopkalar ishlaydimi aka? Ha. Hammasi? Knopkasi hammasi ishlaydi. Pastda linonimcha. Bo'ldi, o'rtacha sasiyanda desa bo'ladi mana ichki ham. Ko'rib turganingizdek, magnetofon ishlayapti, ha? Ishlayapti. Bo'ldi. Orqasini qaraymiz. Ochilmadimi yo ochildimi? E, bittada ochildi. 100 talik metan balon turibdi. Tak qismlari mana, zapaskalari. Yaxshi. Xo'p. Mashinani narxi nech bu? 4600 yami. 4600 so'ralayotgan narxi. Kelishadigan joyi bor. 4000 naqd bo'lsa berib yuborasizmi aka? Beramiz. 4000 naqd bo'lsa berib yuborasiz. U yog'ini telefon qilib kelishaverasizlar. Bo'ldi aka, telefon raqamingizni ayting. 93lik kod bilan 345 51 81. 51 81 telefon qilasizlar. Variantga bormi aka? Yo'q, naqd pulgami faqat. Variant iloji yo'q. Naqd pul bo'lsa kelishib berasiz. Bo'ldi aka, salomat bo'ling. Nexia 1lar so'raganlar uchun mana bu yili necha aka buni? 2004-yil Nexia 1. Metallic svet. Sons motordami aka? Sons prostoy, hamma joyi prostoy. Sons prostoy. Ha. Bo'ldi, tushunarli. Sons tramblor prostoy variantda propan gazlarda. Propan gaz 125 yuradi 10 gaz bilan. 10 bilan 125 da yuradi. Aha. Xo'p, qancha yurgan o'zi mashin? 340. 3 kurg'u 40 ha? Ha. Bo'ldi. Kraska joylari? Yo'q, hisob. Orqalarda ozgina bor, mana yerda kirilda. Pitno joylari ha. Shu pitno joylari atak yo'q. Balonlar hammasi oldi, bo'ldi. Bemalol tekshirib olasiz. Ha, bemalol. Bo'ldi. Mashina o'zingizniki. O'zimniki. Baloni yaxshi sasanda, ko'rib turganingizdek. Xo'p, bu prostoy variant mana. Ko'ryapsizlar, ichlari ham prostoy. Motori Sunstrom bilan o'tiribdi. Magnetofon qo'yilgan. Bu magnetofonlar ishlaydimi hammasi aka? Pastiga linonimcha qilingan, ha. Bo'ldi, yaxshi sastanda desa, ichki o'z ichi ham o'rtacha sastanda. Bo'ldi, 65 talik propan turibdi. 65 talik propan. Xo'p, pastki ko'rinishlari yaxshi mana. Yaxshi. Chirigan, anoqigan joylari yo'q. Yo'q, Taq qismini ham ko'rsa bo'ladi mana. Bo'ldi. Tog'a endi narxini gapiring buni. Narxi endi 5000 deyapman, kelishtirib beraman. Endi bozorni ko'ryapsiz tog'a, to'ylisida.
Oladigan odamga naqd narxini aytsangiz, bo'ladigan narxini telefon qiladi-da, olib ketishadi. 38 sanasi berib yuboradi. 38 million sanasi naqd berib yuborasiz mashina. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 3lik. 93 lik. 348. 348. 32. 32. 81. 81, ha? Salomat bo'l. Nexia 1. Birinchi yuskalardan-da bu. Son stramblor motorda. Gidravlikasi bormi mashina? Rularda 27 97 kraskasi qanaqa buni hozir dan nima men nima yasir ayt mana bu kapot bilan narga eshikdan kirlar butunmi aka kraska bo'lmaganmi bo'ldi tushunarli hozir motor sasangiz qanaqa hozirda vaqtda qilingan qancha 3 kun emas ancha bu 15 yilmagan qol qilingan yaxshi yurishlari tayyor qilinganda bo'lmasa, xadoy uchastlarida xarajatlar bormi o'shunda? Xadoyda bor, bor. Bor-a, kamroq xarajatlar bor-a. Amortizator qo'yilgan, endi bilmadim, endi yana nimadir qilish kerakdi. Hozir yaxshi yurish qanaqa hozirda? Normal hozir. O'rtachada. Bo'ldi, tushunarli. Salon eshigi. Bu knopkalari hammasi ishlaydimi? Yo, hammasi emas. Qaysi? Old oynalar ishlaydi, orqa lak ishlamaydi. Bo'ldi, old oynalar knopkalik, mana bu. Bo'ldi, pastiga linoning qilingan joylari mana. Boshi qayerda ekan aka o'zi bu? Urgut, ha? Orqasini ochib olasizmi? Yana bittada ochildi-ku. Propan 65 litrlik turibdi. Propanda qancha yuradi bu? Aniqsini ko'rganim. 100 tadan ziyod yuradi bu. 100 taga. Xo'p, mashinani endi narxidan gapiring aka. Narxda agar 5 deyapti-ku. Kechamiz. 5 deyapsizmi? 5 deyapsiz. Qimmat deyapsizda 5 deb aka. Bozorni ko'rasiz-ku. Endi savdo bo'ladigan narxni aytsangiz, aka, bular shunga qarab telefon qiladi-da. 4,5 bo'lari. 4,5 bo'lari, ha, joyda. Naq pulga. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting bo'lsa. 93lik. 93lik kod bilan. 729. 729. 6290. 6290, ha? Xo'p, savol. Metallic svet 2006 yil, Nexia 1 qatordan davom ettiramiz. Son stramblor motorda gidravlikasi bor. Propan gazi. 2006 yil. Qancha yurgan endi bu? 5000 yurgan. 500 ming. 5 kurg yurgan. Mana bu joyi pastdan, tomdan pasti polni kraska bo'lgan, to'g'rimi? Lotka bo'lgan, ha? Kraskasi tomdan past bo'lgan, lodochka. Banlari o'rtacha sasenida. Mashina motori qanaqa hozirda? Xarajatlari. Normal. Bo'yemaydi. Yo'q. Xarajati yo'q motor, ha? Bo'ldi, tushunarli. Ichki ko'rinishdan qaraydigan bo'lsak, bu knopkalari ishlaydimi hammasi? Ishlamaydi, ha? Bo'ldi. To'g'lab olsa bo'ladi, lekin. Mana yurgani. Magnetofonlar ishlaydi, ha? Sonlar o'rtacha sasenda. Sonlar o'rtacha sasenda. Orqa qismidan qaraydigan bo'lsak, 65 talik propan turibdi. Xo'p, tak qismlari mana. Qarab, mana o'qib qo'yilgan. Ha, mashinaning narxini hech bo'lmaydi. 5,5. 5,5 surilayotgan narxi. Naqd pulga necha pulga berib yuborasiz shunday? Sanashsa agar. 40 dan oshsa beramiz. 40 milliondan oshsami? 40 milliondan oshsa berib yuborasiz-a bo'lmasa. Telefon qilishsin-a. Telefon raqamingizni aytasizmi? 93 lik kod. 729. 66. 57. Mosha qayerdan kelgan aka o'zi? Ishtixon. Ishtixon, Samarqand Ishtixon bo'ldi. Obunachilarimiz uchun bugun birinchi oladigan avtomobilimiz Nexia 1 avtomobili. 2005 yil aka. 2005 yil ishlab chiqarilgan vipuskasi, Sons motorda. Xo'p, gidravlikasi bor, propan gaz turgan ekan. Akkumulyator qismi, mashina qancha yurgan endi? 1 kurug. 1 kurug? O'zini toza yurgani. Kraska bo'lgan joylari bormi, almashgan joylari aka? Yo'q, almashmagan, kraska bo'lgan, kirlo kapot. Kirlo kapot kraska bo'lgan, mana bu tomondan, ha? Mana bu ikkita detallar oldi qismida kraskasi bor. Xo'p, shinalari o'rtacha sasenda desa bo'ladi. Salon ichki qismlaridan lyuks pozitsiyada oynaklari
Lekin konditsioneri yo'q mashinani bo'yama motor qismida ko'rib o'tganimizdek 107 000 yurgan ko'rsatyapti spidometr. Mana bu magnitofon qismi chiqollari o'ziniki, pastda ham polni to'shalgan, oddiy linon ham qilinmagan. Xo'p, mashinani bagaj qismini ochsak bo'ladimi aka? Davlat. Bagajini. Kalit bilan. Xo'p. Mashin ko'rinishidan hozirga hech qanday qirilgan joylari yo'q aka, hammasi toza, tayyorlangan. 65 talik propan turibdi balon. Tak qismi ham yaxshi sostenida, zapaskalari ham yaxshi sostenida. Xo'p, o'rtacha sostenida desa bo'ladi. Mashin endi aka, motor qismi qanaqa o'zi sostenisi, moyish xarajatlari yo'q-a? Qadar qismlarida yaxshi. Aybi bo'lsa qilib beramiz. Aybi bo'lsa qilib berasiz. Lekin yo'q-da. Ha, hozir bo'ladigan narxini aytib o'rasiz birdan. 5200 bo'lsa beramiz. 5200 naqd bo'lsa berib o'rasiz. 5 millarga atrofda to'g'ri keladi-da. Kelishsa yo'q. Telefon qilib, ha? Naqd pul sanasa kelishsa bo'ladi. Mana mashin. Endi xarajat qismlarini aytdingiz, yo'q deb. Yo'q, motor xato. Ko'rib, tekshirib bemalol minib ketishaverasiz. Telefon raqamingiz aka? Masala ko'rsatib oladi-da. Aha. Telefon raqamingiz aka? 91lik. 531. 731. 76 80. 76 80. Variantga bormi yo naqd pulga ham faqat aka? Variantga ham o'zingiz. Variantga ham kelsa bo'laveradi. Bo'ldi, telefon qilasizlar. Hop. Yana birdan Nexia 1 oldimizda 97-yil pusqasi. Old ko'rinishidan. Necha deysiz yilni? 97. Motori son turibdi. Dramblyor. Propan gaz turibdi. Gidravlikasi bor-a mashinada? Bor. Bo'ldi, tushunarli. Endi qancha yurgan bu hozir? Spidometr ishlaydimi, yo'qmi? Ishlaydi. Qancha yurgani? O'zim ham ko'raman, o'zim to'xtangda. Qotib qolganmi? Qotganmi spidometri? Motor sasangiz qanaqa hozirda vaqtda? Yaxshi. Moy yemaydi, xarajati yo'q-a motor qismida. Bular yesh ishlaydimi knopkasi? Ishlaydi-a? Knopkalari ishlaydi. Salon uchun mana. Metanda yuribdi-da? Propana? Kraskasi qanaqa mashinani? Kraska bo'lgan. Usti qismi polnasijli bo'lgan-a? Ha, Nexia'ni ko'rib turganlardek, usti qismi polnasijli bo'lgan oq rangda. O'zi oq edi-a, o'zi rangi. Tak qismlari mana. O'ziniki 65 talik propan turibdi. Xarajati bormi? Aka, endi mashina aytib ketgan vaqtda aytish qo'shgan. Bor, mayda-chuyda xarajatlar bor. Endi xadov uchastlarida, xadov uchastlarida bor. Bo'ldi, endi naqd pulga nech pulga berib o'rasiz shunday sanasaga? Naqd pulga bo'ladigan narxini aytavering. 25 bo'lsa bo'lar. Nechi pul? 25. 25 millionmi? 25 million naqd sanasa, olib ketishsin bo'lsa. Shu joyda. Motorda lekin xarajati yo'q, ha? Motor yaxshi, sasensi. Motorlar ham yaxshi. Xadovda bitta, ya'ni bitta balon elektr tushundi. Elektr. Mayda chuyda xarajat keladi. Endi dehqonchilikdan haydab yuradigan mashinada, to'g'rimi? Bo'ldi, aka, telefon raqamingizni aytavering, telefon qilishadi, xudo xolasa. 94lik kod bilan? 242. 242. 74. 74. 52. 52. Bo'ldi, salomat bo'lasiz. Mana sizlarga arzon Nexia 1. Nexia 1 lar qatoridan 2001-yil metallik svet Nexia 1. Xo'p, sons motorda prostoy, sons prostoy, hamma joy prostoy. Propan gaz balon turibdi. Akkumulyatori yaxshimi aka, yangimi bu? 20. O'rtacha. Ha, olishlari yaxshimi ertalabga, endi hozir sovuqda? Yo, birdan onlar. Bu qancha yurgan mashin? Spidometr ishlaydimi? 276 000 yurgan. O'zini yurgani. Alopok, ha? Qotmagan, o'zi ishlayapti, spidometr. Motor sostenisi qanaqa hozirgi vaqtda? Motor zo'r. Zo'r bu. Zo'r yurgan. Ha. Hali moy yemaydi. Xarajati yo'q motor, ha? Bu kraskasi qanaqa buni? Kraska radnoy, mana shu taraf krilo almashgan faqat. Krilo almashgan? Bu yoq radnoy turibdi. Pitnosi bor eshigining tagida, mana. Eshigi tagiga pitnosi bor mana bu joyda, ha? Bo'ldi, tushunarli. Pitnosi bor mashinni, lekin ata kraskasi o'ziniki, radnoy turibdi. Bo'ldi, prostoy mashin. Magnitofonchalari ishlayapti? Magnitofoncha qo'yilgan ekan Sony originali. Chiqib, mana o'rtacha.
Shuni aytganda mana ko'rinishdan yaxshi sasaniga o'xshayapti. Da bunday 2001-yil bo'lsa ham, ichi yaxshi o'xshayapti. Aka orqasini qarasak bo'ladi-a? Orqasi zapaska turibdi. Ha, 50 tali gaz balonda. Bo'ldi, hozir qaraymiz mana gaz baloni, mana orqa tak qismlari. Tak qismlari. Xo'p. Xo'p, mashinani ko'rdik aka. Aka narxidan gapiring endi. Narxi balonlarda xarajatlari bor ekanda, balonlari bitta yangisini qo'ysa agar 4700 so'ralayotgan narxi bu. Savdosi bor degani, to'g'rimi? Naqd pulga necha pulga berib olasiz aka shunday sanarsanga? 4.5 bo'lsa undan ortiq tushmaydi, oxir shu. 4.5 mi aka? 4200 lar atrofida ko'tarib kelmaydimi aka naqd pulga? Telefon qilishsin-a bo'lmasa. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 99-lik kod bilan 599-0159-0159, ha? Hozir siz aytganingizdek, motorda xarajati yo'q, haydovchilari yaxshi. Bo'ldi, tushunarli. Nexia 1 lar qatoridan 2004-yil oppoq rang Nexia 1. Bu Dons motoridan aka. Dons motorida gidravlikasi bor. Gidravlika ichlari luksmi? Luks, ha. Ichlari luks bo'ldi. Bu ana u kraskasi qanaqa mashina? Radnoy bu. Radnoy. Qaysi joylar qilingan? Qilinmagan, polirovka. Umuman qilinmaganmi? Umuman kraska pitno sepilmagan, o'ziniki turibdi shuni, ha? Radnoy. Qancha yurgan mashin? Hali 240. 240 yurgan. Ha, qara. Hozir. Bo'ldi, hozir qaraymiz akacho. Knopkasi hammasi ishlaydimi? Ishlaydi, ishlaydi. Qo'lchasi, ichlari mana yurgani 2435. Xo'p, magnitofon qo'yilgan. O'rtacha sasiyanda mana. Ichlari mana. O'zlar ko'rib turganlardek. Balonlari. Yangi. Yaxshi sasiyanda ko'rib turganlardek, chiziqlari bilan turibdi. Mashina benzindami akajon? Benzinda yuribdimi hozirgi vaqtda? Ha, benzinda. Ammo gazlida? Bittani unaqa zilinta bor edi-ku, nima dedi? Ha, kapron. Kapronni uchun olib tashladi. Kapronni olib tashladingiz-da, o'zi qo'ymadingiz, ha? Lekin qo'ydirsa bo'ladi balon. Qo'ysa bo'ladi. Balon qo'ysa ichidan reduktorlar turibdi, ha? Yo'q, unaqalarni olib tashlaganman, komplet hammasini. Ha, hammasini olib tashlagansiz-da. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, endi mashina narxiga keladigan bo'lsak, unaqa aytilishi kerakmi yoki sotish? Yo, naqd pulga sotib olasiz. Shunga ayting, odamlar ishlatdi. 5.5 ming dollar bersa berib beraman. 5.5 ming. 5 ming naqdga bo'lmaydi, ha? Yo'q, yo'q. 5.5 bo'lishi. Siz aytdiyapsiz-ku 5. Shuning uchun 5.5. Ha, o'zimiz savdosi bo'lsa kerak, bir 150-50 mi? Yo, o'zim unaqa Toshkentdan 5.5 olib kelganman. Bo'ldi aka, tushunarli. Naqd pul bo'lsa, olaman deb olib keldim. Endi taksi qilsang sariqqa bo'yadiyapti. Men bir mashin jalkada sariqqa bo'yasam. Ha, atak sasensi yaxshi, ha, xarajatlari yo'q, ha? Yo'q, xarajati yo'q. Prosta endi buni sotib Damaz olaman. Damaz bo'yash shart emas ekan sariqqa taksi. Bu Nexia bo'yash shart. Men bu aytganim nima edi? Hozir bemal usta olib kelib, tekshirib, mashina haydab olib ketishadi, to'g'rimi? Telefon nomerim, ishlik kod, 93lik kod. 721 721 88 88 08 08 telefon qilishadi. Salomat bo'lasiz aka. Yoqqan bo'lsa marhamat. Endi Nexia 2 yillardan mana davom ettiramiz. 2009-yil bu. Ha. 1.6 motorda. 2009. Bu prostoy pozitsiyasimi aka? Ha, prostoy. Metan quyilgan. Qancha yurgan endi bu mashina? 5.5 deyapti. Yo'q, qancha yurgan? Yurgan. Probegimi? Probegi. Bitta probegini qarang qani. Atlanta akkumulyator turibdi, bu yerda pult turibdi nayerda. Balonni o'rtacha sasenda desa bo'ladi. 202 yurgani. 207, 2 kurdan oshgan sal. Knopkalari ishlaydi. Lyuks pozitsiyada, lekin gidravlikasi yo'q, ha? Yo'q. Birdan 2 qo'ying. Ha, siz o'zingiz qilgansiz-a buni qo'yib. 2 yil bo'lgan edi. Ha, tushunarli. O'zi qildi degan edi-da. Xo'p, magnitofonlar ishlayapti.
Salonun orta hissəsində desə bulardı. Orqa qismlərini açamız. Böyle açıldı. Şunəli. İşgə yaxşı yapıldı. 85-təlik 90-təlik metan turubdu. Zapaskası var ha? Yox, zapaskası. Yox mu zapaskası? Tay qismləri yaxşı səsində. Çirigən joyu yox mu? Yox. Böldü. Kraskası qayırda dediniz aka? Şu tərəfdə az az var da. Mana bu tərəfdə mi? Pitnosu var mı? Past qismində. Atak detalları almışmagan mı? Yox, yox, almışmagan. Uları yemagan? Yox. Ustakoru bemalı tekşirib olub uğraşadı. Doğru mu? Naq pulga neç pulga berib olasız aka mana shu mashinani? 5 ga bo'lsa berib beraman. 5 ga bo'lsa. 4800 ga to'g'ri kelmaydimi aka? Yo'q. 5000 naq bo'lsa? Naq bo'lsa 5 berib. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 97-lik. 97-lik kod bilan 913 95-15. Motor qismida xarajatlari yo'q ham o'sha. Yo'q, motor spolni qilingan. 2 hafta bo'ldi motor qilingan. 2 hafta bo'ldi motor qilinganiga. Hozir qancha yapti mana gazdan, metandan? Ya, qancha 90 talik bo'ldi? Gazga, dalniga 220 km yuribdi. Shahardan ichiga 250 dan bo'ldi aka, salomat bo'lasiz. Davom etamiz. Gan svet, Nexia 2 95 svet, metallik svet. Yili necha aka buni? 2008 birinchi upuskalardan. Motorda chiqarilgan. 1.5 ha bularniki. Gidravlikasi bor. Metan gazlarda qancha yurgan mashina aka endi? Yurgani qancha mashina? 4ta yurgan. Ha? 4. 4 kurib yurgan, uzun yurgani. Halol yurgani. Xo'p, kraska joylari bormi detallarda? Pitno joylari bor. Detal almashgan, ular yegan. Yo'q. Unaqa joylari yo'q. Pitno qilingan joylari bor ha detallarda. Endi odam oladigan odam barib ko'rib oladi. Balon sostayaniyalari. O'rtacha desa bo'ladi. Salon ichki qismi. Lyuks pozitsiyada oynaklari knopkalik. Eskansaner, magnetofon, multimedia hammasi o'ziniki. Orqa qismini ochsak bo'ladi aka. Bagajni ochib ko'ring. Shu yerdan. Metan turibdi. 100 talikmi bu, 80 talikmi aka? 100 talik metan ha. Tak qismlari ham yaxshi sostayanda ekan aka. Mashinaning o'z xarajatlari bormi bu joyga? Xaro uchastiga, motor uchastiga. Yo'q, yo'q. Endi aytib sotgan yaxshida balki bu sayga. Yaxshimi sostayanda siz yurishlari? Haydasa bo'ladi. Haydasa bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Aka, naq pulga necha pulga berib yuborasiz mashinani? Naqqa 5 ga beraman. 5000? Arzon bo'lmaydi 5 ta. Yana o'zining savdosi bor, ha? O'zining savdosi bor bo'lmasa, tushunarli. Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi? 93-lik kod bilan 236 86 16. Qaysi joylarga pitnosi bor ekan, aytib yuborasizmi? Mana shu kirlo qilingan, ha? Bo'ldi, tushunarli. Yana o'zingizlar tekshirib olaverasizlar. Xo'p, Nexia la qatordan Nexia 2 dan davom etamiz. 2015-yilmi aka mashin? 2015-yil oppoq rang Nexia 2. Oldimizda 1.6 motor turibdi. Gidravlika, Lux Beskan saneran pozitsiyasi, metan gaz, akkumulyatorlari Delcor motor qismidan. Aka qancha yurgan ekan mashin? Ha? 70 ming yurgan. Kraska bo'lgan joylari bormi? Detallarda. Pitno kraskasi yo'q, almashgan, ha? Hammasi radnoy, toza mosh. Xo'p, oldi qismi. Ichki ko'rinishidan diskalari, balonlari yaxshi tasdiqlandi desa bo'ladi. Xo'p, ichki qismidan bu Yevro pozitsiyada ekanda, standart Yevro gidravlika. Tushunarli. Chiqollar mana, oddiy chiqol kiygizilgan, pastiga polnik to'shalgan. Salon sostayanisi o'rtacha. Bagaj qismini ochsak bo'ladi aka? Ochiqmi? Xo'p. 1.6 standart gidravlika. Xo'p, balonlari, zapaskalari turibdi. Yaxshi sostayanda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz akajon? Hozir akajon, 1 minut. Akajon, bu yerga qaraysizmi? Aka, bu mashinani sostayanisi yaxshi, ha? Motor qismida xarajatlari bormi biron joyga? Haydovchi uchastkalarida. Zakonni. Yaxshi sostayanda turibdi. Xo'p. Buni naq pulga necha pulga berib yuborasiz aka? 7.5. 7.5. Aytyapsizmi?
7.5 bo'lsa berib yuboramiz. 7.5 dan sal pastroq ham kelishsa bo'ladimi? Eng akanchatlisi 7.5 deydi. A, variantga kelishsa bo'ladimi aka? Naq bo'lganmi faqat? Naq bo'lgan bo'lsa, bu mashina qayerdan kelsa aka? Shahar shaharniki ham Samarqand. Bo'ldi, telefon qilishadi, telefon raqamingizni aytasiz. 97-lik 928-28-24-53 ha? Telefon qilishsin, kelishaverasiz. Mayli, salomat bo'lasiz. Nexia 2 la qatoridan davom ettiramiz. Oppoq rang 2015-yil Lipskada ishlab chiqarilgan Nexia 2. Xo'p. Biro 6 dvigateli. Lyuks konditsioner pozitsiyasi ekan, gidravlikasi bor. 2015-yil Lipskasi. Aka qancha yurgan bu probegi? 19 ming yurgan. Benzinda yuribdi mo shu? Ha, benzin. Gaz qo'yilmagan, ha? Lyuks konditsioner pozitsiyada. Ichlari hali yangidek turibdi. Yaxshi dastani qilib tayyorlangan ekan mashina. Pitno kraska joylari yo'q, ha? Radno ya hamma joy aka. Zapaskasini ko'ramiz, aka. Zapaskasi yap, yangi shuna chiziqchalar bilan turibdi. Xo'p, nega uchun ko'rinishdan yaxshi sasayni turibdi mana. Men telefon qilmasin. Telefon qilmasinmi? Yo, yo'q. Nechta pul aka narxi? Ha? Narxi. So'ralayotgan narxi, berilayotgan narxi, oxirini aytib bersangiz bo'ladi. Oxiri 8200 beraman. 8200 bo'lsa, telefon qilishsin, olib ketishsin. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytib berasiz birdan. Nechta 93 lik? 93 lik. 0833 ha? Salomat bo'lasiz aka. Kim o'shini? 2016-yil Nexia 2 qatordan davom ettiramiz mokri asfalt svetda. Qancha yurgan mashina? 75 ming yurgan. 1.6 motor, konditsioner, gidravlika, lyuks konditsioner pozitsiyada. 16-yil. Kraska joylari bormi mashinada? Yo'q. Pitno kraska. Radnoymi hamma joyi aka? Mashina hamma joyi radnoy ekan, kraska bo'lmagan. Mashina benzinda yuribdimi? Benzinda. Gaz qo'yilmagan umuman. Shunarli, mashina benzinda yuribdi. Novkalik, ichlari hammasi radnoy turibdi, faqat polning to'shalgan ko'rib turganingizdek. Magnitofon qismi ham, chiqollari ham radnoy turibdi. Bagaj qismini ochib o'ramiz, orqasini. Xo'p, bagaj qismidan ko'radigan bo'lsak, mana vagonlari turibdi. Zapaskasi, pastki ko'rinishlari mana. Narxi nech pul aka buni? 7.5 ming. 7.5 so'ralayotgan narximi? Ha. Naqd pulga yana kelishsa bo'ladi. Bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib berasiz birdan. 93-lik 347 23 telefon qilishadi, kelisha olasizlar, ha? Variantga kelsa bo'ladimi yo faqat naqdgami? Naqdga faqat. Faqat naqd pulga, ha? Bo'ldi, salomat bo'lasiz. Hop, 2008-yil Nexia 1 avtomobili oldimizda. Metan gazlari bilan. Motor nimada? Takas sonsimi? Gidravlika. Konditsioner. Metan gazlarida. Qancha yurgan bu aka? 80 ming. 80 ming yurgan? To'rtta baloni yangi. Kraska joylari bormi o'shinda? Fitnosi bor, ikkita krilo. Ikkita krilo'da fitnosi bor, ha? Almashmagan, udar yemagan, ha? Radno ham narsasi. Bo'ldi, tushunarli. Knopkalar ishlaydimi hammasi? Bu orqasini ochib o'rasizmi aka bagajni? Bagajni siz kim uchun? Kalit bilan ochiladim bagaj aka. Bagajni. Aha, keyin ko'ramiz bagajni. Narxi nechta aka buni? 5000. Kelishiladigan joyi bormi savdosi?
Bozor bu nima qildim aka, yo'qmi hali? Endi bozorga o'z keldi. Endi? Telefon qilishsa kelisha olasiz da bo'lmasa. Telefon raqamingizni aytib olasizmi? 90lik kod bilan 505 64 da telefon qilishadi kimga yoqsa. 2 olmoqchi bo'lganlar uchun oldimizda 2 ta mana oq rang hamda metallik svet Nexia 2 avtomobillari. Bitta insonniki ekan. Yili necha aka buniki oqini? 13-yil-a? 13-yil hozir mana bunisi. Klaskasi umuman yo'q, radnoy. Bu gibrid motorda. Gidravlika, konditsioner, metan. Qancha yurgani? 70 ta. 13-yil bo'lsa. 70 ming yurgan. Kraska pitno joylari yo'q. Bironta yo'q. Hammasi radnoy. 100 talik metan turibdi-a balonda. 100 talik. Xarajatlari yo'qmi o'shunda? Yo'q, faqat haydash kerak. Egasini almashtirish kerakmi faqat? Ha, egasini almashtirish kerak. Ha, bo'ldi. Narxi necha pul narxi? 7 7 so'rayotgan narx. Kelishadigan joy bor. Kelishadigan joy bor. Bozor bir nima qildimi? Yo'qmi hali aka? 6200 6300 qilyapti. Bermayapsiz. Beradigan narxim 6.5 bo'lsa beraman. 6.5 narx qilib sanashsa berib yuborasizmi o'sha? Bo'ldi, tushunarli. Bunisi necha aka, bunisi? Bunisi 6 kilosi kraska. Mana bu tomondami? Ha, mana 6 kilo. Buni o'zi yili necha buni? Bu 14. 14 mi bu? 14. Kraskasi yo'q. 14. Biri 6 gidravlika prostoy mi yo gidravlika lüks bez konditsioner mi yo? Lüks bez konditsioner. Lüks bez konditsioner ha. Bo'ldi. Bu qancha yurgan bu? Bu ham shu bir kruk yurgan. Bir kruk yurgan? Bir kruk yurgan. Buni kraskasi faqat bitta detalda bor, ana shu joyda. Bo'ldi. Buni narxi necha pul ekan? Buni shu bo'lishib bo'lsa 6400 bo'lsa beraman. 6000 ga bermaydimi aka narx pulga? Yana gaplashamiz. Telefon qilishsin-a? Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting bo'lmasa. 94lik kod bilan 242 8008. Xohlasa mana oq rangda, xohlasa metallik svet. Qaysi xohlasa olib ketishsin-a o'shini. Bo'ldi akajon, rahmat, sog' bo'lasiz. Xo'p, oldimizda Nexia 3 17-yil ishlab chiqarilgan Viskasi oppoq rangda 2 yevro pozitsiyasi. 2 yevro pozitsiyada. Qancha yurgan aka probegi? 58 ta? 28 ming yurgan ekan hali mashin. Benzinda yurganda gidravlikasi. Benzin gaz qo'yilmagan ha umuman. Gazi yo'q, benzinda diska qo'yilgan. Bunlar yaxshi tasdiqlandi. Ichi radnoy turibdi ekan. Ozgina ochib ko'rsatamiz mana ichlarini ham. Gazi yo'q, benzinda. Orqa tomonlari mana. Avtomobilning orqa tomonlari. Aka narxi necha pul? 9.5 so'ralayotgan narxi. Kelishiladi, savdosi bor-a. Bozor bir nima qildimi, yo'qmi hali aka? Bozor bir nima qildimi, yo'qmi deyman. Narximi? Ha. 8800 qilyapti. Bermayapsiz. Qo'shib berib yuborasiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 213 1464 90lik kod bilan ha? 90. Variantga bormi, yo'qmi aka? Bor variant. Variantga kelsa bo'ladi, telefon qilsa. Mayli akajon, salomat bo'lasiz.